Сука! Bugungi video Nozimani tashxislari chiqdi, ammo e'lon qilgani qo'rqyapti deganlar uchun. Nozima bundan oldin bizni hayolimizda aynan Koreyadagilarning gapi bilan juda yomon ishlarda ishlagan. Bu yoqda hamma narsani javobi chiqib, tugab qolgan, faqat bitta mard chiqib shunday e'lon qilmayapti xolos. Juda yomon inson bo'lgan degan xabarlar bor edi, ammo u avvallari qayerda ishlagan, keyin esa umuman qayerda ishlagani haqida ham videolar tarqadi. G'iybatchilar, ko'ringlar, mana Nozima nima ish bilan shug'ullangan. Bir ikkita aferistni gapiga ishonib, bitta muslima qizni nomini yomonga chiqarib yuborganlar, ko'rsin. Xabaringlar bor, Nozimani o'zi umuman qora otliq qilgan Avazbek, o'zi yaxshilik qilib minnat qilgan o'sha bloger bola hozir ijod qilmay qo'ydi va uni ayoli ham haqiqatdan ham asabiy bola deya xabar bermoqda. Avaz akang o'lmaydigan farishtamidi? Nozimani onasi Koreyaga ketish uchun tayyorlanmoqda, chunki haqiqatdan ham tashxislar chiqdi va tez orada kim qotilligini juda yaxshi bilib olamiz. Aziz yurtdoshlar, videoda qoling, video siz uchun va umid qilaman, iltimos qilardimki, qo'llab-quvvatlang. Kommentariyadagi har bitta yozilayotgan fikrlar muhim ahamiyatga ega. Erinmasdan fikrlaringizni kommentariyaga yozasiz degan umiddaman va oxirat obod bo'lsin degan inson bo'lsa bittadan like bosing. Kibrlamang, erta indin siz ham o'lasiz. Yaxshilik qoladi sizdan. Bittadan like bosib qo'ying, iltimos, men uchun emas. Rossiyada musofirlar uchun to'liq hujjat xizmati. Sizga kerakli barcha xizmatlar bir joyda. Registratsiya, трудовой договор, ish shartnomasi, уведомление о трудовом договоре, 1 yilga ishchi vizasi, рабочий viza, tezkor va ishonchli xizmat, ortiqcha xarajatlarsiz, tajribali mutaxassislar yordami, 100% qonuniy kafolatli. Muammosiz ishlash va yashash uchun hujjatlar muhim. Hoziroq murojaat qiling. Quyidagi telefon orqali Telegram, WhatsApp, hattoki Max orqali aloqaga chiqishingiz mumkin. Biz bilan hammasi oson va xavfsiz. Assalomu alaykum, sizlar bilan men bloger Muhammadjon Madiyev. Siz Max Madiyev kanalidasiz. Kanalda mehmonlar, albatta obuna bo'ling. Oxirgi paytlari aynan chet elga ishlash uchun borgan ayollarga juda katta toshlar otildi. Kimdirlar aynan Nozimani bahona qilib, ayollar bu yerga yengiltaklik qilgani keladi. Safardagi ayollar faqatgina zinoda, fahshda degan videolar tarqab ketdi. Aynan shu narsani isbotlash maqsadida hozir sizlarga yana bir videoni taqdim qilaman. Ayol Istam Turkiyaga borgan, ishlagan va chiroyli uylarini sotib olgan va bu ko'plab insonlar haqiqatdan ham halol yo'lda ishlayotganligiga yaqqol misol. Dastavval o'sha videoni ko'ramiz, keyin esa Nozima masalasiga o'tamiz. Marhamat. Boshida menga aytishdi: "Ey, Turkiyaga borma, Turkiyaga borgan ayollar yaxshi ayollar bo'lmaydi, u edi, bu edi", deb rosa yo'ldan qaytarishmoqchi bo'ldi. Lekin men hech narsaga qaramadim. Qariyalarni uyida boquvchi bo'ladi-yu, qariyalarga qaraydigan, shunaqa ishda ishlab yurdim. Xudoga shukur, yomon bo'lmadim Turkiyada ishlab. Ba'zilar aytgandek yomon yo'lga yurmadim. To'g'ri, halol ishlab, halol yurib, halol turib uy oldim. Qari kampirni uyida boquvchi bo'lib qarayman. Endi u qari kampirni injiqliklarini ko'tarishchi o'zi bo'lmaydi. Har bitta nimasini men o'zim уже qarib qoldim. Menga bir qaraydigan odam kerak o'zi aslida. Lekin mana shu bola chaqam uchun, oilam uchun harakat qilib, kerak bo'lsa hamma yo'g'ini qilishing kerak. Turkiyaga qaytib keldim dedimu, qaytganimda 8 oycha ishladim xolos. 8 oyni ichida, bilsangiz, shunaqa почка m og'rib qoldi, buyragim og'rib, chidolmasdan O'zbekistonga qaytishga majbur bo'ldim. Uydagilaringiz naqd pul olishi uchun siz ham naqd pul yuborishingiz shart emas. Shuni bilarmidingiz? Uydan chiqmagan holatda Yubor mobil ilovasini yuklab oling va yaqinlaringizga AQSh dollaridan naqd pul o'tkazmalarini amalga oshiring. Sizning kartangizdan rubl yechib olinadi. Uydagilaringizga esa AQSh dollaridan naqd pul bo'lib boradi. Hoziroq Yubor mobil ilovasini yuklab oling va qulayliklaridan bahramand bo'ling. Aziz yurtdoshlar, Nozima masalasiga keladigan bo'lsak, haqiqatdan ham Nozima yaxshi ishda ishlaganligi va umuman hozirgi holatda nimalar ketayotganligini to'liq sizlarga taqdim qilaman. O'zingiz xulosani chiqarib olasiz, marhamat. Nozimani ishi nima bo'ldi? 10 aprelda ekspertiza javobi chiqishi kerak edi-yu. Ular oqlangan bo'lsa, sharmanda bo'lishdan qo'rqib jim turibsizlarmi deyishga shoshilmanglar. Ekspertiza javobi chiqqan. Faqat Nozimani advokatlariga ham, hattoki доверенность yozilgan insonlarga ham berilmayapti ekan. Sababi faqatgina qizni yaqinlariga berilar ekan. Shuni hisobga olib, Nozimani onasi shu kunlarda Koreyaga boradigan bo'lib turibdi. Hattoki bu haqida официальный saytlardan Kalampuruz ham, adashmasam, o'zini postiga joylashtirdi. Просто sabr qilib kutib tursanglar, bor narsani как есть ko'rsatib beramiz. G'iybatchilar, ko'ringlar mana Nozima nima ish bilan shug'ullangan. Bir ikkita aferistni gapiga ishonib, bitta muslima qizni nomini yomonga chiqarib yuborganlar, ko'rsin. Birinchi kuni gaplashgan bo'lsa, men shokda bo'lganman o'sha Eshitib turing. Siz eshitib turing, manga desa boshqa joyda bo'lmaysiz, man sizga Ko'rishganmisizlar? Melisaga ishing tushganmi? Onasi shuni dedi-ku. Ha, militsiyaga ishim tushgan. U yozda, xullas, karis bilan diskotekada o'tirganda men o'zim kirib qolib, ko'rib jahlim chiqib, qonim qaynab ketib urganman. U karisni Nima qilayotgan ekan diskotekada? Urmaganman, karisni urganman. U qizni shuni yoqasidan ushlaganimda shantaj deb yotib olgan. Deydi, bu internetga chiqqan bo'lamisan, unaqa bunaqa deb rosa вообще-то to'shotyapti. Yo, bir narsa O'ldirib qo'ymasmi? Ey! O'lsin, boshqa. Alo, alo. Bilganman-da, ko'ryapsizmi? Agar доверенность im bo'lmasa, meni uni kirib yuzini ko'rsatishga, politsiya bilan gaplashishga, yuklarini olishga, borib Sherzod savol javob qilishga, mana u kartalarni olib yurishga haqqim yo'q. Gulnoza opa, qanday yoqib yuboringlar deysiz? Musulmon u. Musulmon ro'zani kunida ichadimi? Opa, siz бутылка bilan, siz yo'q, to'xtang, men kimdir tarafini Mana o'ligi ham qanaqa bo'lib ketdi? Yo'q, to'xtang. Chetdagi dunyoda javob berasan. Agar san uni oldida aybing bo'lsa, san u gunohi bo'lsa, u ham javob beradi. Bu narsalar o'tdi ketdi. Endi san bu vaqt, sanga vaqt kerak bo'ladi o'zingga kelishing uchun. San aybdor emassan. Man Tekshirdik, hammasini ekspertiza qilindi. 10-20 kunda yana дальше chiqadi javobi, xudo xohlasa. Koreyada o'lib qolsang, o'ligingni yoqib yubormasdan O'zbekistonga jo'natib beradi o'sha Avaz akang. Avaz akang o'lmaydigan farishtamidi? Iymoning pastligidan o'ligingni Allohga emas, Avazga topshirib qo'yibsan. Koreyadagilar, o'zinglar uchun bu Avazni Olloh qilib olganmisizlar? Avaz bo'lmasa boshqasi jo'natib beradi degan mana shunaqangi kommentariyani yozayotgan negativchilar, sizlarga tegishli bu mani murojaatim. O'tgan safar profilimga Koreyadagi ba'zi bir insonlar, Koreya yangiliklari admini Avazbekni orqasidan har xil ig'volar qilmanglar. Ertaga siz u bizni mayitimiz shu Avazbekni qo'liga tushib qolishi mumkin. Buni siz u biz bilmaymiz, Alloh biladi degan gapimni ko'pchilik noto'g'ri tushunganda. Haqiqatdan ham musofirda yurganlar, Koreyada yurganlar hech kim mana shu yerda o'lib ketay, yurak xurujidan давление m ko'tarilib ketib yoki ko'sakto'g'rilarda avariya bo'lib yoki ichimga jin shaytonlar kirib qolib o'zimni osib o'ldirib yuboray deb yashamaydi musofirdagilar. Koreyada yurgan insonlarni atrofidagi insonlar hammamiz odatlanib qolganmiz Avazbekka aloqaga chiqishga. Chunki hech birimizni qo'limizdan kelmaydi qayga yugurishga, kimga murojaat qilishga. Buni to'g'ri tushuninglar. O'tirib olib sizlar bekorchilikdan, "A, sen o'ligingni Avazga topshirib qo'ygansan, sani o'ligingni Avaz o'qiladi, Avaz buqiladi." Avvalambor men o'zimni, borimni, o'ligimni yo tirigimni Allohga topshirganman. Javobi chiqqan, bu yoqda hamma narsani javobi chiqib, tugab bo'lgan, faqat bitta mard chiqib shunday e'lon qilmayapti xolos. Kitobi bor desa, zo'rsa. O'ylasak, o'ylamasak, fakt bu. Tushundingiz? Shuning uchun qilmagan, ishonmanglar bunaqa fitnalarga. Mana shu paloncha paloncha o'z paloncha pistonchalari. Yozaveradi deganimda meni ustimdan yozarmish. Nima deysizlar? Nima deysizlar endi? Men haqiqatni gapirganimga o'lib ketayin. Bu oldingi zamonlarda edi, haqiqatni gapirganlarni osib, cho'ktirib, bir narsalar qilib yuborardi. Biz chiroyli zamonda yashayapmiz, to'g'rimi? Unaqa qilmasak. Assalomu alaykum, azizlar. Men hozir o'ylanib o'ylanib bu videoni qilyapman. To'g'risi, juda ko'p o'yladim, chunki menga juda ko'p savollar berilyapti: nimaga jim bo'lib qoldingiz, nimaga ko'rinmay qoldingiz, nimaga прямой qilmayapsiz degan savollar bo'lyapti. Hozir, to'g'risi, menda ko'nglimga hech narsa sig'mayapti. O'sha kuni ham video qilgan bo'lsam, прямой qilgan bo'lsam, to'g'ri, yig'ib bitta savolga javob berish uchun qilgan edim, lekin hozir vaqtim bo'lmayapti. Judayam yugur yugurimiz ko'p, judayam anaqa yoz chizlarimiz boshlangan, qonuniy harakatdamiz. Faqatgina qonuniy harakatda bo'lmay bo'lib turgan anaqada tenglikda bittagina u bilan emas. Men bitta narsaga hozir juda qoyil qoldim, bu narsani aytib o'tib ketishim kerak, aytmasam bo'lmaydi. To'g'risi, men o'yladimki, bir o'zimni kuchim yetmaydi уже, men anavi qolib ketaman yarim yo'lda. Yolg'iz edim, bir og'iz bilan aytganda, bir so'z bilan aytganda, men yolg'iz edim. Lekin menga odamlarni duosi birinchi o'rinda juda katta yordam beryapti. Qo'llab quvvatlashlari, SMS yozib meni qo'llashlari, men bilan birgaliklari, har xil bo'xton tuhmatlarga ishonmasdan men bilan birga bo'lishayotgani menga juda katta dalda bo'lgani uchun, o'sha odamlarni duolari bilan yana kuch quvvat yig'dim. Lekin ayni paytda ta'kidlab o'tishim zarur bu narsani. Menga bu narsalarni oxirigacha olib borayotganimda juda katta yordami tegyapti Dalil Uz Javohirni. Rahmat, ukajonim, men bilan birga yelkama yelka turib, hattoki mendan ham ko'p narsalarni izlab topib harakat qilayotganingizdan juda xursandman. Ilohim, Olloh o'zi sizni panohida asrasin, ishlaringizga omad, ilohim, ishni oxirigacha yetkazishingizda qotillar bor bo'lsa, o'sha yerda haqiqatdan ham qotillik bor, men bunda ikkilanmayman. Qotillar bor bo'lsa, ularni jazolashda oxirigacha yetkazishingizda menga ko'mak berayotganingiz uchun sizga kattadan katta rahmat aytaman, minnatdorman. Ishlaringizga omad.